Mustaqillik yillarida kommunistik mafkura ta'sirida soxtalashtirilgan o'zbek davlatchiligi tarixini qayta o'rganish va unga xolis baho berish imkoniyati yaratildi. Mustaqillik sharofati bilan sovet davrida bosmachilik harakati deb noto'g'ri baho berilgan turkiy xalqlarning milliy ozodlik harakati tarixining turli jihatlari o'rganildi va o'rganilmoqda. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali O'rta Osiyoda sovet hokimiyatiga qarshi qurolli harakat tarixi deb nomlangan kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Va 2023 yil tarix instituti jamoasi uchun ancha barakali yil bo'ldi desak xato qilmagan bo'lamiz. Va 2024 yilni boshlanish ham biz uchun demak yaxshi boshlandi. Buni sababi demak mana ancha yillardan beri tadqiq qilib yurgan tadqiqotimizdan natijasi yangi monografiyamiz nashrdan chiqdi. Endi bevosita monografiya xususida fikrlarimni bayon qiladigan bo'lsam, mazkur monografiya meni uzoq yillik tadqiqotim natijasi sifatida yuzaga kelgan. Asli bu tadqiqotni yuzaga kelish jarayoni qanday kechdi? Birinchi navbatda shundan boshlaydigan bo'lsam, 2012 yilda tarix institutida o'z faoliyatimni boshlagan paytim ilmiy rahbarim Qahramon Rajabov tomonidan Turkiston mintaqasida sovet hokimiyatiga qarshi qurolli harakat tarixiga qiziqishim munosabati bilan ustozlar tomonidan mana shunday mavzularda tadqiqotlar olib borish mumkinligi xususida takliflar berilgan va 2012 yilda O'zbekiston SSRda sovet hokimiyatiga qarshi qurolli harakat mavzusida mavzu tanlangan va 2018 yilda O'zbekiston SSRda sovet hokimiyatiga qarshi qurolli harakat mavzusi bo'yicha PhD dissertatsiyasi himoya qilingan. Endi bevosita mazkur mavzuni tanlanish jarayoni qanday yuz bergan? Asli bu mavzu doirasida tarix instituti xodimlari tomonidan oldindan tadqiqotlar olib borilgan, ya'ni bu Turkiston miqyosida va davriy chegarasi ham 1918-24 yillar mobaynida tarix instituti xodimlari ustozlarimiz tomonidan demak mazkur harakatni, ya'ni Turkiston mintaqasida sovet hukumatiga qarshi qurolli harakat tarixini ustozimiz Qahramon Kenjayev tomonidan doktorlik dissertatsiyasi himoya qilingan bo'lsa, rahmatli ustozimiz Dono Hamidovna tomonidan Turkiston mintaqasidagi sovet hukumatiga qarshi qurolli harakat mavzusini tarixshunosligi tadqiq qilingan va Sanobar Shodmonova degan ustozimiz tomonidan mazkur harakatni Turkiya va Germaniya miqyosida va shu mamlakatlarda tahlil qilingan adabiyotlar tahlili misolida tarix fanlari nomzodligi darajasidagi ilmiy ishlar qilingan va mana shu olimlarning takliflari doirasida, ya'ni ular o'zini tadqiqoti doirasida kelajakda 1925-35 yillarda ham mazkur mavzuni davom ettirish, mazkur mavzuni yakuniga yetkazish bo'yicha ilmiy tavsiyalar berilgan. Mana shu ustozlarning ilmiy tavsiyalari asosida biz mavzumizni tanlaganmiz va shundan boshlab 1925-1935 yillar kesimida dastlab O'zbekiston SSRda kechgan kurash tarixini tahlil qilgan bo'lsak, 2018 yilda demak PhD dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qilgan bo'lsak, 2022 yilda esa O'rta Osiyo miqyosida, ya'ni butun O'rta Osiyo respublikalari kesimida sovet hokimiyatiga qarshi qurolli harakat tarixiga bag'ishlangan doktorlik dissertatsiyamizni himoya qilganmiz va mana shu dissertatsiyani natijasi o'laroq mazkur monografiya demak mana bugungi kunda nashrdan chiqqan. Rossiya imperiyasi qulagandan keyin Turkistonda vujudga kelgan o'sha muvaqqat hukumatdan keyingi, ya'ni birinchi milliy demokratik hukumat Turkiston muxtoriyatining o'sha qonga botirilishi natijasida vujudga keldi va bu jarayon keyinchalik o'sha Turkiston xalqining o'sha ozodlik harakati erki uchun kurashga aylanib ketdi. Bu jarayonlar ayniqsa bugungi, ya'ni O'zbekiston mustaqillikka erishgandan keyin va undan keyingi so'nggi yillardagi amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida o'sha tarix sohasida shunaqa yangi tadqiqotlar amalga oshirilyaptiki, bugungi kundagi o'sha amalga nashr etilayotgan tarixiy kitoblar, tarixiy monografiyalarda ana shu o'tgan tariximizning o'sha haqqoniy yuzini ko'rsatib bermoqda. Qo'limdagi mavjud kitob ham xuddi ana shulardan biri deyishimiz mumkin.
Ya'ni 20-asrning dastlabki birinchi choragiga e'tibor beradigan bo'lsak, murakkab tarixiy jarayonni o'z ichiga qamrab olgan. Bu bittasi o'sha Rossiya imperiyasi mustamlakachiligi va undan keyingi uning uzviy davomchisi bo'lgan Sovet hokimiyatining o'sha Turkistonda amalga oshirilgan mustamlakachilik siyosati bo'ladigan bo'lsa, ana shu davrda yurtimiz ota-bobolarimizning o'sha Turkistonning taraqqiyoti, uning ozodligi uchun kurashga bel bog'lagan o'sha jadidchilik harakati bilan uzviy bog'liqdir. Shu bilan birgalikda uning tarkibidagi o'sha ijtimoiy qatlamlarning turlicha bo'lishi barchaning ana shu ozodlik va erkinlik uchun kurashga chorlovchi kuchga aylanib borishida ko'rishimiz mumkin. Mazkur monografiyani tayyorlash jarayonida uzoq yil mobaynida olib borilgan tadqiqotlarimiz natijasi jamlangan. Bunda ko'plab arxiv hujjatlari va boshqa turdagi hujjatlarini qiyosiy tahlil asosida O'rta Osiyo miqyosida davom etgan 1925-35 yillarda kechgan qurolli harakatni yo bo'lmasa kurashlarni, chunki qurolli harakat shaklidan tashqari ommaviy qo'zg'olon shaklida ham o'zining noroziligini, e'tirozlarini xalqimiz doimiy ravishda bildirib kelgan. Aslida Turkiston xalqlarini, Turon xalqlarini milliy ozodlik harakatlari bu 20-asrning 23-chi yillarida boshlangan jarayon emas. Mintaqamizda undan oldin ham bosqinchi xalqlar tomonidan turli xil tazyiqlar, bosimlar amalga oshirib kelingan. Lekin bizning xalqlarimiz har qanday bosqinchi xalqqa nisbatan o'zining munosabati, o'zining fikrini va o'zining doimiy ravishda qarshiligini bildirib kelgan, sababi mustaqillik, erkinlik tushunchasi doimiy ravishda ularni yuragida ufurib turgan tuyg'u edi. Bu tuyg'uni, bu mustaqillik, erkinlik degan tuyg'ularni hech qanday kuch ham to'xtatib qola olmadi. Hatto mana oldingi Rossiya imperiyasining bosqiniga nisbatan Sovet hukumatini yuritgan qattiq siyosati imperiyaga nisbatan ancha yuqori edi. Chunki bu ularni bosh o'sha xalqlarga nisbatan o'tkazgan asosiy qatag'onlik siyosati 1937-38 yilda eng yuqori nuqtaga chiqqan davrni boshdan kechirdi. Mana shu yillarda ham Turkiston xalqlari, Turon xalqlari va O'rta Osiyo xalqlari o'zini hech qachon haligi erkinlik uchun aytadigan fikrini, ozodlik uchun olib boradigan kurashlarni to'xtatib qolgan emas. Demak, mazkur monografiyada ham o'sha dunyo tarixida 20-asrning 20-30 yillarida keng boshlanib ketgan milliy ozodlik harakatlari albatta O'rta Osiyo mintaqasini ham cheklab o'tmadi. Chunki bu 20-30 yillarda boshlanib ketgan milliy ozodlik harakatlarini o'ziga yarasha sabablari bor edi. Bu faqat O'rta Osiyoda kechmadi, yana shu tomonni ham ta'kidlash kerak. Bu ham Osiyoda, ham Afrika mamlakatlarida ham milliy ozodlik harakatlari keng davom etdi. Sababi Birinchi jahon urushi yakunlangandan keyin imperiya bo'lgan mamlakatlarni parchalanishi yuz berdi. Imperiyalarni parchalanishi natijasida demak, uni imperiyalar tarkibida qaram bo'lgan xalqlar orasida mustaqillik va ozodlik, erkinlik tushunchalarini shakllanishiga va ularni mustaqillikka intilish uchun kurashlarni kuchayishiga sabab bo'ldi. Xuddi mana shunday jarayon Rossiya imperiyasining parchalanishi natijasida Turkiston hududida ham boshlanib ketgan edi. Bu yerda demak, mana shu ozodlik tuyg'ularini keng targ'ib qilib kelib kelgan jadidlarni ta'siri nihoyatda kuchli. Bu jadidlarning ta'siri natijasida Turkistonda ham milliy ozodlik uchun va harakatlar shakllanib davom etdi. Va biz mazkur monografiyamizda Turkiston mintaqasida kechgan jarayonlarni ikkinchi davri, shartli ravishda bu olimlar o'rtasida ikkinchi davr, asli bu harakat bitta, yaxlat, ya'ni 1918 yildan boshlab 1935 yilgacha davom etgan yaxlat harakat. Lekin bizdan oldingi olib borgan tadqiqotchilar, ya'ni ustozlarimiz tomonidan olib borilgan tadqiqotlar ko'lamini, kengligi va hudud nuqtai nazaridan o'rganish ancha murakkab bo'lganligi uchun shartli ravishda ikkita davrga bo'lingan. 1918-1924 yillar va ikkinchi davr esa 1925-1935 yillar deb shartli ravishda ikkita davrga ajratilgan. Tarixda har bir tuzum yoki jamiyatning o'ziga xosligi va kamchiliklari mavjud. Xuddi shunday holat O'rta Osiyoda Sovet hokimiyati mavjud bo'lgan davrga ham xos. Hokimiyat tepasiga kelgan yangi tuzum borki, u birinchi navbatda o'z ta'sirini mustahkamlashga harakat qiladi. Bu yo'lda yangi hokimiyatning maqsadlarini qo'llab-quvvatlamagan, unga nisbatan tanqidiy fikrda bo'lgan har qanday kishini
دشمن sifatida baholab, uni jismonan va ma'nan yo'q qilish yo'llari o'ylab topilgan. Bu kabi xatti-harakatlarga hokimiyatni mustahkamlashga qaratilgan asosiy yo'l sifatida qaralgan. Biroq bunday usullar jamiyatning taraqqiyoti uchun xizmat qilmasa-da, bolsheviklar hokimiyatni egallashdi va dastlabki yillardanoq shunday yo'l tutdi. Sovet hokimiyati o'rnatilgan paytda xalqlarni o'ziga jalb qiladigan turli shiorlarni o'rtaga tashladi. Bunday shiorlar va va'dalarga ergashuvchilar bilan bir qatorda unga muxolifat bo'lgan kishilar ham mavjud edi. Bolsheviklar amalga oshirmoqchi bo'lgan rejalarga qarshi chiqqan kishilarga nisbatan siyosiy tus berib, turli nohaq ayblovlar bilan qatag'on qilindi. Qayd etish joizki, bu monografiya nafaqat bir donagina O'zbekiston SSR miqyosida olib borilgan qurolli harakatni o'z ichiga qamrab olmasdan, sarlohasida ma'lumki, O'rta Osiyo xususan 5 respublika hududda olib borilgan Sovet hukmronligiga qarshi qurolli harakatni to'liq tarixini, mohiyati va uning natijalarini yoritib berishga qaratilgan edi. Qayd etish joizki, bu tadqiqot juda ham ko'p tarixiy manbalarga suyangan holda, ya'ni uning manbaviy asosi borligini alohida qayd etish joiz, xususan unda shu hozirgi kundagi O'zbekiston Milliy arxivi va boshqa bir qator respublikamizdagi arxivlarda saqlanayotgan o'sha noyob qadr qiymatga ega bo'lgan arxiv hujjatlari, undan tashqari Rossiya davlat arxivlarida saqlanayotgan shu davrga xos bo'lgan hujjatlar va o'sha davr matbuoti, xususan Turkiston, Zarafshon, Qizil yulduz va bir qator rus va o'zbek tillari va boshqa qo'shni respublikalarda chop etilgan davriy matbuot sahifalariga murojaat qilingan holda va o'z davrida chop etilgan turli xil hujjatlar va to'plamlardan suyangan holda va tarixiy ilmiy umuman olganda so'nggi yillarda dunyo bo'yicha mana shu O'rta Osiyo respublikalaridagi o'sha sovet rejimiga qarshi qaratilgan qurolli harakatga bag'ishlangan ilmiy tadqiqotlarni natijasi, tahlili natijasida yoritilgan deb aytishimiz mumkin. Umuman olganda, mana shu tadqiqotda aytish mumkinki, har bitta paragraf juda ham chiroyli tuzilgan, paragraf nomlarini qayd etadigan bo'lsa, ya'ni mana shu qurolli harakatni tashkil topishi, vujudga kelishdagi asosiy omillar, ya'ni unda ko'rishimiz mumkin, sovet rejimining dastlabki yillarda olib borgan siyosati natijasida xalq orasida bo'lgan turli xil noroziliklar, ularni bostirish uchun Qizil armiyaning olib borgan shafqatsiz siyosati, harbiy boshqaruv va ta'minot, ya'ni yer suv islohoti umuman olganda o'sha davrdagi o'sha umuman xalqning xo'jaligini davlat tomonidan musodara qilinishi, bu natijasida 20-30 yillarda nafaqat O'zbekiston, balki yaqin qo'shnilarimizda ham bo'lgan juda ham katta masshtabdagi ocharchilik va umuman xalqning o'sha eng nima deydi birlamchi ehtiyojini ta'minlay olmagan sovet rejimiga qarshi mana shu yuqori noroziliklarni natijasi o'laroq mana shu qurolli harakat vujudga kelganligini juda ham yaxshi tarixiy manbalarga suyangan holda yoritib borilgan. 1925-35 yillarda O'rta Osiyo mintaqasida kechgan jarayonlar, ya'ni qanaqangi bir sovet hukumati tomonidan olib borilgan islohotlar aholini noroziligini va ularni sovet hukumatiga qarshi ularga bosh ko'tarishdi, ularga qurol ko'tarishdi majbur qilgan siyosatlari tahlil qilib berilgan. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, sovet hukumatini amalga oshirgan birorta siyosati yo'qki, O'rta Osiyo xalqi quchoq ochib kutib olgan emas. Ya'ni amalga oshirgan barcha islohotlariga, qo'shtirnoq ichidagi islohotlariga sovet hukumati hech qachon ularni shunchaki quchoq ochib qabul qilmadi. Birortasini, hammasiga o'zining qarshiligini bildirdi. Misol uchun bu narsani biz bir boshdan tahlil qilib keladigan bo'lsak, birinchi navbatda ham tadbirkorlarni
bugungi nuqtai nazardan aytadigan bo'lsak, boy qatlam toifasini sindirish maqsadida 1921-22 yilda Turkiston mintaqasida yer suv islohoti amalga oshirildi. Bu ham dastlabki paytning o'zidan aholi orasida katta noroziliklarni keltirib chiqardi. Buning sababi esa Turkiston mintaqasidagi tadbirkor qatlamni sindirishdan iborat edi. Va shunday qilindi ham. Va kelajakda bu narsa o'zini juda salbiy oqibatlarini olib keldi. Bu birinchisi demak. Ikkinchisi 1925-29 yillarda yer suv islohotining ikkinchi bosqichi boshlandi. Xullas, mana shunga o'xshagan har bir amalga oshirgan mintaqada islohoti borki va yer suv islohotidan keyin kollektivlashtirish siyosati, ya'ni kolxozlashtirish siyosati. Mana shunga o'xshagan siyosatlar amalga oshirildi. Buni birortasini xalq yurakdan qabul qilgan emas. Hammasi majburiy ravishda va majburiy ravishda amalga oshirish bilan bir qatorda jazolash siyosati bilan amalga oshirildi. Mana bu siyosatlar natijasida doimiy ravishda mintaqa aholisi orasida Sovet hukumatiga qarshi norozilik harakatlari doimiy ravishda amalga oshirib turildi. Yuqorida aytib o'tilgandek, ikkinchi davrni asl olganda o'sha bitta davr, ya'ni 1918-yildan boshlangan o'sha qurolli qarshilik harakati 1935-yilgacha bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab olgan qamrab oladi. Va bu o'sha birinchi davrdagi o'sha Sovet hukumat tomonidan tuzilgan Turkiston SSR va o'sha davrdagi mavjud bo'lgan Buxoro xalq sho'ralar jumhuriyati, Xorazm xalq sho'ralar jumhuriyatida ko'tarilgan o'sha qurolli qarshilik harakatlarini aytadigan bo'lsak, ikkinchi davri esa bu hukumatlarni tugatilib o'sha O'zbekiston SSR va umuman milliy hududiy chegaralanish natijasida Turkistonni bir necha qismlar, ya'ni o'sha O'rta Osiyodagi 5 ta respublikaga ajratish. Ana shu jarayondagi 5 ta respublikalarda kechgan voqelik, ya'ni o'sha qurolli qarshilik harakati mana shu kitobga jamlangan. Kitobda e'tibor beradigan bo'lsak, bu o'sha doktorlik ishi monografiyasi hisoblanib, bu 4 ta o'sha bobni o'z ichiga qamrab olgan. Birinchi navbatda aytish joizki, nima uchun qurolli qarshilik harakati degan savolga mazkur monografiyada javob muallif tomonidan javob berilgan. Ikkinchi tomondan yana shu narsani aytib o'tish kerakki, biz bolaligimizda o'sha bobolarimiz gapirib berishardi. Bosmachilik degan terminni ishlatishganda, atamani ishlatishganda aslida bizda bobolarimiz bosmachi emasdi. Bizda bobolarimiz o'sha ozodlik uchun kurashgan odamlar edi. Lekin xalq, milliy xalq kiyimini kiyib olgan o'sha qizil askar qo'shinlari yoki o'sha Sovet hukumati odamlari xalqni talagan, shu yo'l bilan ularni qora nomga chiqargan degan o'sha hikoya aytib berishardi. Biz uni odatiy, ya'ni ertakda eshitardik. Chunki bu paytda biz bola edik va bu narsalar biz uchun katta o'sha qiziqarli ertakda tushunchaga ega bo'lardi. Uni faqat ta'sir kuchi o'zgacha edi. Mana voyaga yetib o'zimiz tarixchi bo'lish jarayonida bevosita ana shu hujjatlarga borib murojaat qilar ekanmiz, ana shu voqelik aslida haqiqat ekanligini anglab yetish mumkin. Mazkur monografiyada 20-asrning 20-30 yillarida Turkiston mintaqasida siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy jarayonlar, turkiy xalqlarning sovet hokimiyatiga qarshi olib borgan kurashi, milliy ozodlik harakatining ijtimoiy va milliy tarkibi, qurolli harakatning bostirilishi, kurash rahbarlari va ko'plab ishtirokchilarning qatag'on qilinishi bilan bog'liq jihatlar yoritilgan. Ushbu kitob O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti ilmiy kengashining bayonnomasiga muvofiq nashrga tavsiya etilgan. Endi biz mazkur harakatni ijtimoiy tarkibini ham tahlil qilganmiz mazkur monografiyamizda, ya'ni ijtimoiy tarkibida kimlar ishtirok etdi? Bu masalani biz tahlil qilib berganmiz. Bu yerda demak, kambag'aldan boshlab to boy toifa vakillarigacha ishtirok etgan. Biz hammasini bu yerda tahlil qilib berganmiz. Nima uchun aynan Sovet hukumatiga nisbatan kambag'allar orasida norozilik kayfiyati kuchayib ketdi? Yo bo'lmasa o'rta xollar o'rtasida, yo bo'lmasa boylar orasida kayfiyat, yo bo'lmasa
hukumatga nisbatan norozilik kayfiyati nega kuchayib ketdi? Har bitta qatlamni tahlilini berib o'tganmiz. Shu bilan bir qatorda qurolli harakat tarkibida ishtirok etgan milliy masalasini ham e'tibor qaratganmiz. Ya'ni O'rta Osiyo mintaqasida yashagan faqat milliy xalqlarmi yo bo'lmasam ko'chirilgan xalqlar orasida ham norozilik harakatlari bormi? Mana shu masalalarni ham biz tahlilini berganmiz. Shu bilan bir qatorda yana biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan yana bitta jihat, mana oldingi fikrlarimda aytdimki, Turon hududida, Turkiston hududida doimiy ravishda bosqinchilar o'zini bosqinlarni amalga oshirib kelgan. Mana shu bosqinlarda doimiy ravishda erkaklar bilan bir safda turib, hatto ayollar ham mardonavor kurashganligini oldingi tariximizdan ko'ramiz. Lekin bu 20-asrning 20-30 yillardagi milliy ozodlik harakatlari bo'ladimi? Yo bo'lmasam qo'zg'olonlar bo'ladimi? Mana shu jarayonlarda ham qo'liga qurol olib janglarda kurashgan ayollarimiz mavjudligini mazkur monografiyamizda biz isbotlab berganmiz. Hatto qaysi janglarda ishtirok etganligi, hatto bu ayollardan tashqari yosh bolalar ham 12 soat, 10 soat, 8 soatlab davom etadigan janglarda to'xtovsiz davom etgan. Albatta bu janglarda mana shu jarayonlarda bolalarni ham otasi yoki onasi uchun janglarda yordam berib suv tashib turganlik holatlari yo bo'lmasam toshlar bilan yordam berib turganlik holatlari mazkur monografiyamizda biz hujjatlar asosida keltirganmiz. Demak mana shunaqangi tahlillar asosida ya'ni biz Sovet hukumatiga qarshi qurolli harakatni tarkibida faqat erkaklar emas, uni tarkibida ayollar, xotin-qizlar, bolalar, hatto qariyalarni ham ishtiroki mavjudligini mazkur monografiyamizda biz tahlil qilib berganmiz va albatta bular hujjatlarga asoslangan holatda. Bundan tashqari, ya'ni agrar islohotlar uning natijalari, umuman mana shu Turkiston xalqlarini, xoh u Tojikiston SSR yoki O'zbekiston SSR, Qozog'iston, Qirg'iziston SSRdagi o'sha barcha ijtimoiy qatlamlarning Sovet rejimiga bo'lgan munosabati va buning natijasida vujudga kelgan qurolli harakat, unda kimlar ishtirok etgan, ijtimoiy qatlamlar, turli xil etnoslar, xususan ulamolardan tortib jadidlarni bunga bo'lgan munosabati, oddiy xalq vakili, dehqonlar, hunarmandlar, boy qatlam, o'tkazgan qatlamning mana shu harakatda bo'lgan ishtiroki va hattoki shu ulamolar dedik, ya'ni bu harakatning g'oyaviy yetakchilari sifatida ko'radigan bo'lsak, ishtirokchilari bilan birga hatto Sovet rejimiga yelkama-yelka qarshi qurolli harakatlarda ishtirok etgan, ularni qo'llab-quvvatlagan ayollar va onalar haqida ham juda ham yaxshi batafsil ma'lumotlar keltirilgan. Xususan o'sha Sovet hukumatining mana shu 25-yildan to 35 yilga qadar mana shu qurolli harakatni bostirish uchun olib borgan siyosati, u nimalarda namoyon bo'lgan edi, xususan uning o'sha Sovet mafkurasi, tarviqot va tashviqot ishlari qay darajada ketganligi juda ham bir chiroyli misollar, o'z davridagi matbuotdan qanaqa Sovet mafkurasi foydalan olganligi haqida juda ham batafsil ma'lumotlar ketgan. Xususan bir kichikkina bir misolli fakt sifatida aytib o'tadigan bo'lsam, xususan Sovet hukumati shu davrda, ya'ni Sovet hukumatini yana ham kuchayib, rivojlanib xalq orasida ta'sirini kuchayib borayotganini ko'rsatish maqsadida mana shu qurolli harakatlarda ishtirok etgan ishtirokchilar, hattoki bolalar, ayollarni ham sud qilish jarayonini xalqqa ko'rsatish uchun sayyor sudlar tashkil qilinadi. Bu mana shu sudlarda bevosita xalqqa shunga jalb qilinadi. Ya'ni buning natijasida shu qurolli harakat ishtirokchilariga nisbatan qanaqadir bir xalq orasida qo'rquv, nafrat, umuman hukumatni Sovet hukumatidan qanaqadir katta bir vahma, qo'rquv hissini uyg'otish uchun ham mana shunaqa targ'ibot ishlarini olib borganlik. Matbuotda ham ularni ayovsiz jazolanganligi, kerak bo'lsa xalq orasida o'zini mana shu nima deydi, millat vakillarini shu ishtirok etgan qarshi harakatlar, shu milliy ozodlik harakatlarida ishtirok etgan vakillarni tutib berish uchun xalq orasida ham ularni shu narsaga targ'ib qilinganligi juda ham yaxshi ochib berilgan. Mazkur monografiyada O'rta Osiyo respublikalarida 1925-1935 yillarda Sovet hokimiyatiga qarshi kechgan kurash tarixi yoritiladi. Unda Turkistonda Sovet hokimiyatiga qarshi kurashning g'oyasi, maqsadi,
vazifalari, mintaqadagi ijtimoiy-iqtisodiy, siyosiy jarayonlar, ularning kurashning harakatlantiruvchi kuchlari, milliy va etnik tarkibi, ta'minot masalalari, yengilish sabablari, qurolli harakatning tugatilishida katta rol o'ynagan sovet hokimiyatining harbiy va huquq-tartibot organlarining faoliyati hamda kommunistik mafkuraning ta'siri kabi masalalar tahlil etilgan. O'sha so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar ko'plab o'sha haqqoniy tarixni ochishga imkon yaratdi deb. Chunki bizda o'sha mustaqillikgacha bo'lgan davrda juda ko'p hujjatlar, tariximiz soxtalik asosiga qurildi. Biz jadidlar deganimizda asli ular ma'rifatparvar emas, balki u xalq dushmanlari, millatchi degan nomda yoki o'sha qurolli qarshilik harakati vakillari bosmachi, bandit yoki ular tashkil qilgan harakat bosmachilik harakati deb ataldi. Shu bilan birgalikda o'z davridagi hujjatlarda ham, ya'ni umuman masalan olib qarali misol tariqasida milliy matbuot yoki o'sha davr davriy matbuot deb ataylik. Ancha davriy matbuotda xususan mana shu monografiya ichidagi bir qancha ma'lumotlarga kiritilgan shu manbalardan ham Qizil O'zbekiston nomli gazeta mavjud bo'lgan. Va ana shu gazetaning juda ko'p sonlarda aynan mana shu mafkuraviy ta'sir nuqtai nazardan bularga nisbatan hech qachon o'sha milliy ozodlik harakati yoki qurolli qarshilik harakati bilan emas, balki bosmachi, bandit nomlari bilan qoralab ko'rsatish, xalqqa ularni o'sha qora loy chaplagandek ko'rsatishga foydalanishga harakat qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Qolaversa, juda ko'p haqiqat, juda ko'p o'sha rost hujjatlar, asl hujjatlar maxfiylik tamg'asi ostida saqlab kelindi. Bunga juda ko'p tarixchilarimiz, garchi o'sha voqelikni ko'rgan kishilar bo'lsa-da, ana shu sovet hokimiyatining ayniqsa o'sha o'ziga asosiy qurol vazifasida foydalangan qatag'on siyosati mavjud ediki, bu narsa o'sha og'iz ochirishga qo'ymagan. Bundan tashqari aytish kerakki, ana shu hujjatlar shu yopiq arxivlarda o'sha yopiq qozon yopiqligicha turdi. Va mana shu mustaqillik sharofati va so'nggi yillardagi ayniqsa amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida mana shu arxivlardagi hujjatlar asta-sekin tilga kira boshladi. Ya'ni tarixning noma'lum sahifalari ochila boshladi. Xususan ushbu kitobda ham mana shunday ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Ha, bu kitobni tavsiya qilishdan oldin men sizlarga nima uchun bu kitobni o'qish kerakligi haqida bir o'zim xulosalarimni berib o'tmoqchi edim. Xususan bu asar juda uzoq yillar davomida muallif tomonidan tadqiq etilgan, xususan unda juda ham boy tarixiy manbalarga, hujjatlarga shu 70 yil davomida maxfiylikda saqlangan hujjatlarni tadqiq natijasida yozilganligini bu alohida sabab sifatida ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari bu asarda nafaqat O'rta Osiyo, faqat O'zbekiston, balki qo'shni respublikalar misolida ham keng masshtabda o'rganligi uchun ham alohida sabab ko'rsatishimiz mumkin. Va boshqa bir arxiv hujjatlarimiz o'sha davrdagi juda ham ko'p tarixiy manbalarga suyanilganligi hamda qayd etish joizki, juda ham ko'p tarixiy faktlar berilgan, statistik ma'lumotlar, shu qo'zg'alonda ishtirok etgan ishtirokchilar, turli xil ijtimoiy qatlamlarning keyingi taqdiri ham juda ham yaxshi yoritilgan, ularning suratlari ilova tarzida berilgan va turli xil o'sha faktlar jadvalga solingan holda juda ham yaxshi bir miqdoriy jihatdan ham yaxshi ko'rinish aks etish uchun chiroyli ilovalar tarzda ham berilgan. Undan tashqari qayd etish joizki, ushbu monografiyada biz undan tashqari shu kunga qadar nomlari tilga olinmagan milliy qahramonlarimiz, ziyolilar nomlari ham qayd etilgan va balki ularni avlodlari buni o'qib, ular haqida to'liq ma'lumot olishlari uchun ham albatta katta sababchi bo'ladi.
Undan tashqari bu tadqiqotda biz nafaqat o'sha davrdagi siyosiy jarayonlarni, balki shu davrdagi O'zbekiston SSRdagi o'sha sovet rejimi ostidagi O'zbekiston hududidagi iqtisodiy, agrar hayotni, ijtimoiy hayotni va iqtisodiy jarayonlarni to'liq bir tasavvur qilishimiz uchun ham bu monografiya bizga mana shu bilimlarni bera oladi. Xulosa qilib aytganda, O'rta Osiyoda Sovet hokimiyatiga qarshi qurolli harakatni tugatishda asosiy nazorat va barcha ko'rsatmalar kommunistik partiyaning qarorlari asosida olib borildi. Harakat aholining moddiy ta'minotidan mahrum etilgach esa mag'lubiyatga uchradi. Qurolli harakatning ichki imkoniyatlari cheklanishidan tashqari Sovet hokimiyatining chegara uchastkalari ham qattiq qo'riqlanib, istiqlolchilarning xorijdan kirishi yoki O'rta Osiyodan chiqib ketishi aloqalari cheklandi. Sovet hokimiyati tomonidan turkiy xalqlar muhojirlikka ketgan davlatlarda, xususan Afg'onistonda qurolli guruhlarni qurolsizlantirish bo'yicha bir necha bor qo'yilgan talablar istiqlolchilarni har ikki tomonda ham qattiq siquvga olinishiga va mag'lubiyatiga sabab bo'ldi.